davriy sistema va davriy qonun 46 test o'zbekcha to'plamda 45 test ruscha to'plamda x n ioni tarkibida oxirgi elektron uchun kvant sonlar n demak 3 ga teng n bu bosh kvant son 3-chi demak davrda joylashgan element degani ya'ni n zaryadini ham hisobga olishimiz kerak hali demak l bu 1 deb aytibdi. 1 bu lni qiymati orbital qiymati 0 s uchun 1 p uchun 2 d uchun 3 f uchun yoki 4 g uchun masalan demak bundan bilamizki p ekanligini ya'ni l 1 ga teng bo'lgan paytda bu p bo'lishini ya'ni 3 p bo'lyapti hozir bosh kvant soni berilgan m m magnit kvant soni bu demak 0 ga teng ekan ml ya'ni magnital kvantson bu 0 nolga teng ekan p uchun demak uchta mana bu magnit qiymati bo'ladi 0 -1 va +1. shundan 0 mana bu o'rtadagi yacheykada elektron joylashganligini bilib olishimiz mumkin m mana shu yacheykani bildiradi bu 3 p bo'ldi hozircha 3P pda mana shu 3 ta nima bor yacheyka bor o'rtadagi 0 da joylashgan bizning elektronimiz ho'p endi spin qiymatini ko'rishimiz kerak MS s spin plyus +1 taqsim ikki plyus bir taqsim ikki degani bu elektron tepaga qarab joylashgan mana bunday endi bu elektron oxirgi elektron ekan mana shu yozganimiz hozir oxirgi elektron ekan demak bu oxirgi elektron bo'lsa bungacha yana elektronlar bor degani ya'ni ya'ni, yani undan oldingi bitta mana tepa bu tepaga qarab joylashishi bo'lgani va undan oldingi 3 s 2 demak pd ikkita bo'la uch s 2 3 p de 2. demak element mana shu 3 s 2 3 p 2 bilan tugagan va undan oldin yana aytaylik elektron konfiguratsiya bor 1 s 2 2 s 2 2 p 6 bor to'g'rimi 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 2. mana shu elektron konfiguratsiya elementga tegishli Ha, element n ga tegishli ya'ni mana bunga X element uchinchi davr to'rtinchi asosiy guruhchada joylashgan bo'lsa n ning qiymatini toping agar x element 3-chi davrda joylashgan bo'lsa demak oxirgi qavat 3 bo'lishi kerak agar element 4-chi 4 to'rtinchi emas yettinchi ekan 7 yettinchi asosiy guruhda joylashgan bo'lsa 7 ta elektron bo'lishi kerak 7 ta elektron 3-chi qavatda qanday joylashadi 3 s 2 3 p 5 ko'rinishda joylashadi demak 3 s 2 3 p 5 bo'lsa bu yerda nima qolgan uch s ikki uch p 2 qolgan nechta elektron ketgan 3 ta elektronga farq qilyapti to'g'rimi mana bu ikkalasi demak 3 ta elektronga farq qilyapti p 2 p 5 demak 3 ta elektron chiqib ketishi uchun n plyus uchga teng bo'lishi kerak demak n plyus uch bo'lgan d javob bo'ladi agar bu yerda aytaylik p 6 bo'lganda edi p 6 bo'lganda edi va bizga xuddi shu element berilganda nima olgan bo'lardik bitta elektron ortiqchami demak minus bir bo'lishi kerak degan javobni olgan bo'lardik mana bu s ni lekin bizaga hozir bu yerda berilgan ionda bizaga berilgan ionda demak ikkita elektron bor ekanda mana p ikki mana bu oxirgi elektronni konfiguratsiyasini topib oldik uch p ikki bilan uch p besh uchta elektronga farq qilyapti uchta elektron chiqib ketgan mana bu ion holatda bo'lgan paytda elektron chiqib ketgan bo'lsa bu musbat zaryadlangan bo'lishi kerak musbat zaryadlangan bo'lishi kerak nechta elektron yo'qotgan uchta elektron va uchta musbat zaryad ya'ni plus uch bo'lishi kerak demak shundan kelib chiqib d javobni belgilaymiz